Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Men Nordic universiteti iqtisod fakulteti 3-guruh 3-bosqich talabasiman. Familiya ismi sharifim Rahmiy Javohir Zafarovich. Bugun biz elektron tijorat darsligidan biznesdan davlatga mavzusi asosida video qo'llanma tayyorlaymiz. Buning uchun biz Chrome dasturiga kirib, avtoraqam.uz ilovasiga kirib olamiz. Bu yerda avval ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Men ro'yxatdan o'tib olganman. Bu dasturga kirib, o'zbek tilini tanlab olamiz. O'zbek tilini tanlab olganimizdan keyin kirish, kabinetga o'tish bo'limini tanlaymiz. Kabinetga o'tib olganman. Kabinetga o'tib olish uchun bu yerga login va parol kiritish kerak bo'ladi. Kabinetga o'tdik. Mening ma'lumotlarim, mening raqamim, tanlangan raqamlar, balans va shikoyatlar bo'limi mavjud bo'ladi. Bu yerda mening ma'lumotlarim shakllangan. Rahmiy Javohir, qayerda yashashim, manzilim, telefon raqamlarim, emallarim. Email kiritish ixtiyoriy. Bu yerda pasport ma'lumotlari shakllanadi. Bu ma'lumotlar to'g'riligiga ahamiyat berish kerak. Bo'lmasa raqamni sotib olganingizda muammolarga duch kelishingiz mumkin. Bu yerda mening raqamim bo'limi bor. Agar raqam sotib olsangiz, mana shu yerda raqamlar shakllanadi. Biz bosh sahifaga qaytamiz. Bosh sahifaga qaytganimizda mana jismoniy va yuridik shaxslar uchun avtoraqamlar kelib chiqadi. Biz bu yerga izlash tugmasini bosamiz. Biz Samarqand viloyatidan bo'lganimiz uchun 30 raqamini tanlab, bu yerga harf yozish ixtiyoriy. Harf yozamiz. J 909 raqamini yozib qidiruvga beramiz. Qidiruvga berishimiz natijasida mana bitta raqam hosil bo'ldi. Agar biz mana bu harfni qo'ymasak, qo'ymay qidiruvga beradigan bo'lsa, bu yerda bir nechta raqamlar hosil bo'ladi. Bu yerda hosil bo'lgan raqamlar 909, boshlang'ich narxi 3 million, joriy narx 3 million 60 ming. Bu nomerlar o'ynashingiz uchun siz avval bo'limga kirib plastik karta biriktirasiz. Plastik karta biriktirgandan so'ng bu raqamga narx berasiz. Raqamlar ma'lum bir muddat o'ynalgandan so'ng eng ko'p narx taklif qilgan shaxs shu raqamlarning egasi bo'lishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video darsligimiz tugadi.